Assalomu alaykum, kanalimiz obunachilari. Bugungi rolikimiz Darital Instam yaqin Dekkan supermarketni arkasında ikki xonali, salkam 51 metr kvadrat bo'lgan евро ремонт jihozlari bilan sotiladi. To'g'ri girib yasaladigan ekan, hurmatli obunachilar. To'g'rimizda Dekkan supermarket, yanimiz yana Xorazm baliq Olimpiya stadion. Bu tarafimiz, hurmatli obunachilar, akademik litsey, Urdu, Darital, hamma o'zi qulay. Bu tarafimiz esa, hurmatli obunachilar, райцентр bozor ekan. Центр da, hurmatli obunachilar, ориентировка sidan umuman gap bo'lishi mumkin emas. 19 minutini yuridi, 20-30 yuridi. Damas, avtobus 5, 13, 7, 28, hamma transport yuridi, hurmatli obunachilar. И shu yerda zo'r kvartira chiqdi, toza дом da. Qani, ketdik. Liftli bino, 7 etajli liftli bino. Плюс mansarda ham bor. 7 qavatida. Qani, ketdik. Hurmatli obunachilar, 7 qavatli mansardana ega yangi дом da kvartira chiqdi. Ikki xonali, barcha jihozlar bilan sotiladi. Liftimiz ishlab turibdi. Hech qanday muammo yo'q. Kameralashtirilgan hamma, uning kamerasi. Liftimiz uning har doim ishida ekan. Allohni ega. 6 odam bemalol sig'adi. Uch xonadan ham sotiladi, hurmatli obunachilar. Hamma o'zi qulay ekan. Eshiklarimiz ham yaxshi, sifatli eshiklardan qo'yilgan, og'ir eshiklardan. Обшивка lar ham zo'rina. Bismillahirrohmanirrohim. Giravers yerimiz yerang прихожка, мягкий qo'yilgan, stollarimiz qo'yilgan, hatto ening shkaflar ham qo'yilgan ekan, hurmatli obunachilar. Bu yerning avtomatlarimiz shura joylashtirib beribdi. Hammalarni alohida alohida avtomatlari установка qilingan. Bu yerga вешалка joylari ham bor. Televizorlar ham TVC bor, TV zonalari chiroyli, yana gullarni qo'yib, мойка lar ham ajoyib, yana umuman kafellar ham индийский kafellar qo'yilgan. Мощный обой lar, lyustralar ham yangi zamonaviy. Спальный miz, zalimiz, санузел, beramiz oshxonaga. Yana kiraverish yerimiz, прихожка miz. Hamma o'zi qulay, hurmatli obunachilar. Угол lar ham urilgan, hatto gilamlar to'shalgan, полностью мягкий lar qo'yilgan. Fartuklar ham urilgan, мойка lar ham yaxshi xili. Jiddiy munosabat bor, ya'ni мойка lar xalagan yerine to'g'irlab almashtirib. Immer 20 yillari, ya'ni 8 kilolik, 10 yil garantiyasi bor. Зажигалка, gaz plita, yana cho'g'on reshotkalari bor. Vesta дымоход lar ham bor ekan, hurmatli obunachilar. Umuman zo'r. Bu yerda meni кухонный набор dan чётко тип, двойка тип so'tilgan. Bu yerda meni hatto бра lar ham qo'yilgan. Чётко тип, hamma o'zini yarashadigan тип qo'yibdilar, hurmatli obunachilar. Bu yerimiz санузел, eshiklarimiz ham yaxshi eshiklardan qo'yilgan. Oynalar ham, мойка lar ham, hatto uning unitazi, avvalo vannasi, сушилка lar ham bor. Смеситель lar ham yaxshi sifatlisidan qo'yilgan, hurmatli obunachilar. Elektron дымоход lar ishlab turibdi. Просто hozir men ishlab turibman, ovozim eshitilmay qolmasin deb. Ariston ham yana 30lik Aristonlar qo'yilgan. На всякий случай rozetkasidan защитный xilondan qo'yibdilar. Hamma o'zi qulay ekan. Hamma o'zi planlashtirilgan, hurmatli obunachilar. Toza дом, yo'lni bo'yida. Baxmal Groupni to'g'risi. Yerimizning zal qismimiz, hurmatli obunachilar. Zalimiz ham mening katta ekan. Adashmasam, zalimiz shu 4 metr, 4,5 metr. Бра lar qo'yilgan, полностью lyustralar qo'yilgan, освещка lar qo'yilgan, мощный обой lar ham qo'yilgan, чётко тип. Pardalarimiz ham o'zini yarasha chiroyli etib ishlangan. Oynalarimiz ham keng. Bu yerni koridorimiz, oshxonamiz, санузел imiz тёплый пол ekan. Спальня bilan zalimiz baterakening baterasi. Площадка lar ham bor. Четкий. Oynalarimiz katta katta, havo aylanishi uchun zo'r место etib qildirilgan. Bu yerda TV zona uchun розетка lar qoldirilgan, розетка oz emas. Shuni o'zida 4-5 ta bor kamida ikkilidan. Bu yerda yana konditsioner uchun ham qoldirib o'tganlar. Потолок imiz gipsokartondan ishlangan, fon berilgan. Devorimiz esa обои bilan ishlangan. Plintuslar ham yaxshi, sifatli plintuslardan qo'yilgan. Laminat pol ham yaxshisidan qo'yilgan. Lyustralar ham ajoyib. Дымоход joylar ham полностью chiqarilib, ishlov berib, chiroyli etib qo'yib ketdilar, hurmatli obunachilar. Bu yerimizning спальный joyimiz. Спальный lari matraslar ham yaxshi sifatlisidan qo'yilgan. O'zigacha dizayni, gilamlari полностью qo'yilib turibdi. Bu yerda yana radiatori, shkaflari, yani bu отопление uchun stabilizator, filtr, reduktor, endi to'pli polni kollektorlari xolasini ilib, xolasa o'chirib qo'ysam bo'laveradi xola yerini. Bu yerimiz yana спальный joyimiz. Спальный mizda размер ini keladigan bo'lsak, 3,20 ga 5 metr. Полка lar ham bor. Вешалка joylar ham bor ekan. Bu yerimiz balkon qismimiz, balkonimizdan kuzatib o'tamiz. Gazondan to'shab chiroyli etib qo'yib qo'yibdilar, hurmatli obunachilar. Umuman joyimizga gap qilish mumkin emas, hurmatli obunachilar. Joyimiz o'sha четкий, шикарный joy. Yana to'g'ri savdolashib ustidan olaverasizlar. Kvadratini keladigan bo'lsak, sal kam 51 kvadrat ekan, hurmatli obunachilar. Bahosini keladigan bo'lsak, 480 million, kelishamiz deydi. Hamma joy qulay, to'g'ri notariusda pulingizni beraverasiz. Hurmatli obunachilar, keyingi roliklarda ko'rishguncha deymiz, sog' bo'ling, omon bo'ling. Подписаться qilmaganlar подписаться qilsin, layk bossin. Salomat bo'ling. Keyingi roliklarda ko'rishguncha.